Yo, barchaga salom bolalar. Bugungi videoda Shamshod bilan birgalikda Bake or Die o'yinini, ya'ni mana zombilardan pirog tayyorlab sotadigan o'yinni o'ynaymiz birgalikda. Videoni boshlashdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar. Biz hozir mana bunday aralarni olganmiz, sotib olgandik. Ha? Hozir. Nima olmayapti ular? Ha? Ma. Ya. Ochmayapti. Ha, mana bular ol deyapti. Ha, xo'sh, buni oldim. Endi bunga solamiz. Nimaga? Bola hozir zombilar arralab, ha. Ikkalamizga ham olib kel. Zombilar arralab majjag'ini chiqaramiz. Mana bu yerda sandiq, hamma narsani ochib hozir kelaman o'zim. Mana bu yerda. Yo, mana bularni olish kerak bolalar. F ni bosib ochamiz bu yerni. Buni ham olamiz. Bu yerda hamma narsa kerak bizga. Yaramas ochib qo'ydi. Men ochmoqchi edim. Bola mana Shamshod o'zgartirib yuboribdi mana bu yerlarni. Ha? Dedi. O'zi arramiz bundan yaxshi emasmi o'zi? Bilmadim. Mana buni olish kerak keyinchalik 1200. No way bro. Bola obuna olib qo'yishni unutmanglar bolalar, eng asosiysi. Ketdik. Mana bularni ham qidirib zonalar ochilmagan hali. Mana buni olamiz. Go. Nima qilyapsan? Ma. O'ldiraman men seni. Bu yerni ochamiz va mana buni tashlaymiz bunga. Ye. Ha, bu bunga kerak. Ya, kallam ishlamay qoldi. Bu bunga, mana bu yerga. Hozirchalik bizda revolver ham bor. Mana bu hammasini tayyorlaymiz va yo'q, kerak emas. Ya, nimaga X bosyapti u? Ha, yasa endi aytmaydi. Mana bunda 20, ya. Ha, 20 bitta bor ekan. Hop. Men severaman. Mana bu yoqqa bitta, bu yoqqa bitta, bu yoqqa bitta. Aralab tashlaysan-da. Yo, men aralayman bolalar. Go bo'lmasam jang. Shu yerni o'zida mahsulotga aylantiramiz. Yo, yo, mayli aralayman. Otib tashlayman. Ye. Mana buni olamiz bolalar. Qanaqa qilib olmayapti-da bu. Ha, bo'ldi, shunaqa turaverar ekan bola. Ye. Ma. Ha, sen o'ldirding chunki bo'lmasa men aralaganimda mayda bo'lib ketardi. Bolalar hozirchalik bu go'shtlar nima ochildi? Ha, bu yoqlar. Hozir boraman. Tayyorlab ham turish kerak lekin bu yerda. Nima? Ye? Ha, o'rgatishlar ham bor yangicha. Mana bular hammasini olib chiqamiz, Mana sen nima ish? Tezda oddiy zombilar mensimay qo'ydingmi go'shtini? Mijozlarga kerak u ham. Ye, mana bular sotmaymiz-ku, qo'ygan bilan sotmabmiz. Mana bu yerga qo'yib sotamiz endi bolalar. Go like-ni tirsillab bosib qo'yinglar bitta. Buni mijozlarga uramiz. Mana bu yerda hozir qutqarib kelaman. Xarita olib kelamiz hozir bolalar, ko'rasizlar videoda. Qanaqa go bo'lmasa. Mana bu yerlarda zombilar bo'ladi, yaramas zombilar. Ke. Ma. Ular nimalar qilib tashladi zombilarni? Go'shtlarni olib qo'yamiz, kerak bo'ladi. Mana bular hammasini olamiz. Hamma narsani quritib ketamiz bolalar, yo'limizdan chiqqan. Ma. Bitta o'qlik joni bor-ku bularning. Ha, bu kattasidan ekan bu. Men hozir mana bitta xarita olaman. Bitta. Bitta o'qni. Mana bu xaritani olamiz biz ham. Freezer keyingi xaritani oldik men ham. Men ham oldim xarita. Bu nima? Jumpy juice? Ha, juice sharbat tayyorlasak bo'ladi. Men bilan hammasini olib boraman hozir, go'shtlarni. Hamma narsa olib boraman. Ochish kerak ekan uni birinchi. Qanchadir pulga. Ha. Mana buni aralab tashlaymiz. Mana bu yerda sandiq bo'lishi kerak. Nimaga? Taxta ham kerak. Mana u mana bu yoqda bor edi-ku. 20 ta taxtami? Ha. Shularni ham olamiz. Voy, mana bular temirlar olamiz. Mayli. Taxtalar olmaymiz, olmasak olmabmiz-da. Ye, olib borman. Mana buni olamiz. Taxta, bu ham taxta. Zombini olamiz, mayli. Go endi. Shuncha narsa bilan hozir uyga qaytyapman. Ko'rsang hayron qolasan. Ikkinchi tun boshlandimi? Qani, qani zombilar? Javob 2, hammangga javob. Bazamga kirmasanglar bo'ldi. Hozir mana yopildi. Bo'sh bolama bilan tashlaymiz hamma olib kelgan narsalarimizni. Mana buni bu yoqqa tashlaymiz. Smena qo'shilibdi. Stamina, smena debman. Stamina qo'shilibdi bolalar. Oldin yugurib bo'lmas edi. Hozir mana bilan tashlaymiz. Kerak bo'lsa mayli. Mana bu narsalardan qo'shamiz hozir, qimmatbaho tayyorlaymiz hozir, qimmatbahosidan. Ye, qimmatbaho bo'lmadi. Mayli, bunisi qimmatbaho bo'lmadi. Hammasidan mana buni 3 ta bundan qo'shamiz, endi qimmatbaho bo'ladi 2 ta. Go. Qani necha dollarlik bo'lar ekan? 400 dollar. Yo'q, hamma qimmatbaho narsalarni men tayyorlayman. Bu tangani qayerda tanga chiqdi? Mana tanga olib boramiz. 13 ta bo'ldi. Mana shu hammasini mahsulotga aylantirib terib chiqamiz. Bola, mahsulotga aylantiryapmiz hammasini. Mablag' olamiz. Go'shtlarga tegma endi, endi mensimasak bo'ladi. Go'shtlar kerak emas umuman. Mablag' sotishga qo'yaylik. Mana bu yerdagilarni. Kelinglar, olib qolinglar. 1 daqiqa vaqtimiz, 2 daqiqa vaqtimiz bor ekan. Mablag'ni hammasini solamiz. Mana bu yerdan olib solamiz. Va qarab activate 321 dollarlik pishdi. Tayyor bo'ldi. Men maktab tarafga, maktab tarafda ochilmagan maktab. Mablag'dan quramiz hamma pulga. Go. Ya ochilmaydi hali. Hamma joyga taxlab tashlaymiz bolalar. Mayli topsang. Mana bolalar, hamma joy temirdan bo'lyapti hozirchalik. Mayli uzoqda 600 dollar. Mana shotgun olamiz. Qani edi bu? Mana bu yerdan. Yo, bir martaga mana 2000 dollarlikni olamizmi? Nima bo'lsa bo'lsin. Oldik bolalar. Go. Yo, mana Qoral boss, Qoral boss. Isini unutgansan, Qoral boss deb yozgan. Qoral boss. Qoralli boss bo'ladi-ku. Mana bu yerda nimadir bor. Buy rolling pin. Sotib olsak bitta berar ekan. Craft vacuum backpack. Ha, backpack yasasak, keyin king boss. Ha, redni o'ldirsak bitta 3 ta berar ekan. Mana bu nima? Rolling pin. Rolling pin. Rolling pin degan narsa bormi bu yerda? Yo'q, rolling pinni sotib olsak bitta berar ekan. Rolling pin nimaligini bilmaysan? Pin. Mana buni mana bu yerga qo'yamiz. Ye, tun boshlandi tezda. O'ylayapsan? Yo'q. Nima bular? Ma. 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 Men bu yerda bitta-bitta qiryapman mana. Keyin aralab chiqamiz. Ma. Aralayman shu yerda. Yo'q. Mana shu yerda. Mana tangalar olamiz bolalar. Otamiz, buni otamiz. Va bu tangalar hammasini olamiz. Endi aralab chiqamiz. Keyinchalik mahsulotlarni o'zini yig'amiz bolalar. Mana. Hamma mahsulotlar yerda, birorta bir zombi yo'q. Endi yig'ib chiqishga o'tamiz. Ye. Yoramas, jonim qolganiga qaranglar. Aptechka yo'qmi, aptechka? Menga ber bitta. Hozir. Revive kerak emas, revive ham kerak bo'ladi bizga. Mana ishlatib boramiz. Oh, thank you. Bo'ldi. Jonim anchagina to'ldi, hozir o'zi ham to'ladi. Faqat sabzi, ha. Qansan? Ha, mana. Ha, revive nima qilasan? Ha, o'lib qolsa kerak bo'ladi. Nima bilan tozalaymiz har birini. Faqat musurkash emas. Mehnatkash dey, sen tekin tomoq yuribsan, aylanib. Mana tekin tomoq bilan ol, bilan ol. Mana ikkita tashlab kel, ikkita taxtani. Mana orqangda, orqangda. Mana bola hozir juda qimmat narsa bo'ladi bu yerda. Ana 441. Bu ham 200 da bo'lsa kerak, yo 300 mi? 200 deganim 200 bo'ldi. Buni ham bir martaga olib, bir martaga pechga tiqamiz. 282 dollarimiz bor. Menga kerak arra, chunki mahsulotlarni maydalab, maydalab. Mana mana shunaqa bor edi, mana. Mana shu yerga tashladik. Mana arrasini ham olsak bo'ladi, lekin kerak emas. Mana buni tashlab ketaman. Revolverni tashladingmi? Men tashlayman mana bu. Kerak emas revolver. Ye. Buni ham tashlab yuborman. Buni tashlamaslik kerak. Nima aytading? Pulemyotmi? Qani? Mana bu qo'y. Qo'yaman shu eshikning yoniga. Hozir men o'qlarni joylashtiray bunga, hamma o'qlarni. Buni ham olamiz. Bo'ldi, endi hammasini solamiz bunga. Ye. Ishlatish kerak ekan. Ye, nima qilib qo'yding? Bos, qanaqa ishlatgan? Buni qanaqa ishlatadi? Ha, qayerni bossak berar ekan-ku. Yeramiz bosh. Zombi o'ldiryaptimi bu? Xo'sh, ketdik. Pulemyotimiz bu yoqda o'zi hallaydi hamma narsani. Bizda hozir bittagina temir bor ekan. Biz ham sayohat qilaylik bir, aylanaylik. Orqani, hamma joyini. Qora libos, qayoqqa ketyapsan? Yer, tuxum? Yo, tuxum, baribir tuxumni olib bo'lmaydi. Yo'raman, sandiqni ham ochib ketdi allaqachon. Xo'sh bola, mana bu yoqqa aylanib kelamiz hozir. Yo, tun bo'ldimi? Eshiklarni yopaylik, bazaga kirmasin. Mana ikkita qurolimiz bor, hech nima qila olmaydi bular. Eshikni yopamiz. Bizga biror narsa bo'lsa ham bazamizga kirmasa bo'ldi bolalar. Men xavfli joyga ketdim, boshqa joyga. Juda xavfli. Yo'q, men ketaman. Joyim bor. Ketdik bolalar. Ye. Tegmadi. Tegdi. Tegdi. Ye, ochilmabdi hali bolalar. Nega? Hozir masalliqdan olib ketamiz bolalar. Bu kerak emas. Mana buni. Blueberry. Qani? Ko'rinmagan. Ye. Uchib ketdi. Mana bundan ham qo'shib tayyorlaymiz bolalar. Mana shuni tayyorlaymiz hozir. Mana ham maydalab olib olamiz. Sabzi kerak bo'ladi bizga. Hozir shu yerda aralashtirib biz tayyorlab ketamiz. Mana buni bitta olib olamiz. Ma. Ma. Buni olamiz. Buni. Ye, men borib kelay hozir. Ye, ochildimi? Ha, ochilibdi. Ye, bitta stansiya bor shu yoqqa. Juda xavfli joyi. Mana ko'rinyapti hozir. Yo, kelish shart emas. Bir o'zim ham yetaman. Ja xavfli emas. Uzoqdan turib olsang hech qaysi zombi kela olmaydi. Ye, shift yugurish bor-ku bizda, stamina bor-ku, bolalar. Nega yugurmayapmiz? Zombilar qanisizlar? O, mana zombilar spawn bo'ldi. Ma. Ne? Ha, bombali ekan bolalar. Nega? Qani? Qimirlamaydi-ku bular. O'tmayapti. O'qimiz yetib bormayapti. Ye, to'g'ri. Bo'ldi, ikkalasi ham o'ldi. Muhammad o'ladi bolalar. Nega o'lmaydi bu? Ha, mana bolalar o'ldi. Mana bu yerda hammasini o'ldiramiz. Bitta-bitta o'ldiramiz endi. Ma, ma, ma. O'ladimi bu? Ha, o'ldi. Qayt, men senga kel deganim yo'q-ku. Uyga hech bo'lmasa sen qarashing kerak. Revive? Nima degani? Mana shuni o'ldir. Go bo'lmasam bolalar mana bu yerda. Yo, temir. 3talik temir. Mana temirlarni olaman. Chunki temir kerak bo'ladi. Ketdik, qutqaraylik. Mana shuni. Hozir mana bilan o'ldirsak qutqaramiz. Har bir zombini o'ldirish kerak qutqarish uchun. Yo'q, hozir to'xta. Qutqaraylik. Voy, portlovchi ekan. Sen bor ketyapsanmi? Ket sen. Oldingmi? Hozir. Bitta aylanib olay. Ye, bu yoqdan boradigan joy bor bitta. Muhim joy bor. Mana bu orqasiga o'tdim, yaramasa kelyapti bu yerdan ham. Qizil tun bola. Yo. Yugurib ham. Ma, o'z. Yugurib o'tib ketamiz bulardan. Bo'ldi bolalar. Ye. Shu yoqqacha, ye. Bolalar o'ldirib ketdi bizni. Orqada. Revive. To'xtab turma, boshqa joy harakat qilib bo'lmaydi. Game over. O'ldik bolalar. O'ldik. Xo'sh bolalar, mana videoni ko'rdingiz. Shu yoqqacha video shulardan iborat edi. Mana game over. Videoni yakunlaymiz. 5 soniyadan keyin o'zi lobbiga qaytadi. Video shulardan iborat edi. Video qolmasa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar bolalar.